madaniyatining asl durdonalaridan tarjima qilib, she'r sarhadlarini kengaytirdi. Tarixning yashirin qatlariga borib, tasavvuf va tariqat pirlari, ulug' simolar ruhoniyati, ma'naviyat va madaniyat sarchashmalari asliyatini badiiy haqiqatlarda jonlantirdi. Bugungi mehmonimiz tirik so'z yukini ko'tarib, adabiyotni har on, har nafasda yangilashga, boyitishga hissa qo'shayotgan nasriy, nazmiy asarlari bilan bugungi adabiyot bo'yu bastini jahon sahnalarida ulug'vor ko'rsata olgan ijodkor O'zbekiston xalq shoiri Xurshid Davron. Suhbatni o'sha she'r o'qishdan boshlamoqchiman. Va tabiiy ravishda o'sha tug'ilgan shahrim hamisha mani yuragimni hayajonlantiradigan shahar Samarqand haqida sizlarning yoshlaringda yozgan bir she'rni o'qib bermoqchiman. Samarqand bu bir havuch qayg'u, bir qultum baxt, bir havuch armon. Samarqand bu qadim qayg'u suzib borar kelajak tomon. Samarqand bu O'zbekistonning ostonasi, birinchi so'qmoq, biroq uni anglamoq uchun shartdir butun vatanni o'tmoq. Samarqand bu bobolar sozi, munojotga aksu sadodir. Qo'shig'ini qoldirib o'zi ketib qolgan hoji bobodir. Samarqand bu rangin bir isyon, vatanimning qoq o'rtasida yuragimday ko'tarib suron bobolarga o'qir qasida. Demak, Samarqand shahrini shunday yaqinda ozin shahar kengayib, shaharni ichida ham qolib ketdi. Chordara degan qishloqda tug'ilganman. U yerda bobomni dala hovlilari bo'lgan. O'sha paytlar u yer bog'roq bo'lgan, qishloq ham bo'lmagan. Aslida Registonni qarama-qarshisidagi Samarqandning qadim, juda qadim tarixi ming yillar bilan o'lchanadigan Qo'shovuz degan mahallada bobolarim o'tgan. Bu bobolarimni avlodi o'sha Bob Mirzo Boburga, undan keyin Ubaydiylarga pirlik qilgan Maxtum Azam, Imom al-Dahbidiy, Imom al-Qosoniy deydigan o'sha Naqshbandiya tariqatini bir katta bir rahbarlaridan biri. Xo'ja Ahror validan keyingi vaqt o'tgandan u kishining shogirdlaridan biri. Mana shu qishloqda tug'ilib, tabiiy ravishda men o'sha kitob o'zimni esimni tanigandan atrofimda kitob o'qiydigan odamlarning ichida o'sganman. Adabiyotdan dars beradigan Subuha xolamni kutubxonasi bor edi. Chaqirmasalar ham borardim. Eng sevib o'qilgan kitoblarimizdan biri Mirkarim Osimni o'sha O'tiror degan qissasi. Sizlarning yoshlaringda jurnalistika o'qiganda nashriyotda kelib turganimizda u kishi qarigan Musafet chol ular o'sha qatag'on yillarni ko'rgan. O'limlardan qolgan avlod vakili. Shuning uchun ham o'sha nashriyotga kelganda koridorning chetidan yuradigan, yelkalari oqarib ketadigan odamlar edi. Mana bizlarga o'xshab hech narsani bir dahshatlarni ko'rmaganlar koridorni o'rtasidan shu shaxdan qadamlar bilan yurgan bo'lsak,
ular o'sha Qodiriylar, Cho'lpon, Fitrat va boshqa buyuk bobolarimizni o'limini ko'rgan. O'shalar qatorida o'limga hukm etilgan odamlar edi va eng men uchun ana ularning matonati shuncha o'sha bir o'zini xoksor tutib yurgan bo'lsa ham, lekin yozuvchilik matonati. Nima uchun? Masalan, o'sha 50-yillarda butun adabiyotda bunaqa bu mavzuda, tarix mavzusi haqida bir narsa yozish bir qo'rqinchli bir narsa bo'lgan. Hamma o'sha sotsialistik tuzumni maqtash, o'sha paxta haqida, o'sha SSR haqida umuman o'sha talab qiladigan mavzularda yozilgan bir paytda Mirkarim Osimga bu kamdan kam odamlar bunaqa. Oybek, Mirkarim Osim, Asqad o'sha Asqad Muxtorlar o'sha davrda birinchi navbatda Mirkarim Osimni hamma asarlari o'tmishimizga bag'ishlangan. Alisher Navoiyga bag'ishlangan, Beruniy, Mirzo Ulug'bek, Jaloliddin, Nodira deyarli bu bir katta bir matonat bizani ruhimizni ko'tarib ketgan, adabiyotga havas uyg'otgan odamlarni eslayman va o'zimni hamisha shunaqa insonlar oldida bir katta bir qarzim borligini his etib turaman. Sher bir mo'jiza kabi bo'ladi. Sher bilan qachon uchrashgansiz? Samarqand o'rtasida yuksalib turar Go'rimir, bolalari o'rtasida yotar Amir Temur degan satrlarni. Keyin o'sha paytda o'sha Buxoro, Samarqand, butun O'zbekiston tarkibidagi viloyatlarga bag'ishlab birinchi mashqlar. Mana o'zi adabiyotda kimdir seni olib kirgan, o'qituvchingni o'rgatgan bo'ladi, ustozlar bo'ladi. Mening birinchi ustozim mana shu g'aybiy ustoz, ya'ni ko'rmagan ustozim. Lekin doim she'rdan o'rgangan, she'rdan o'rganganim Oybek domlani she'rlari. She'riyat bu qiyin ish emas. Yozsang agar yurakni asrab. Biroq she'r deb tunlari sarmast qog'ozga qon tupurgan mashrab. She'riyat bu qiyin ish emas. Yetar topsang qofiya, yoz, soz, she'rda ba'zan havodek zarur, erk so'ziga qofiya qasos. Sen qo'rquvni qanchalik yashir, she'r qiladi bari bir oshkor. Qo'rqoq bo'lsang, qo'rqoq bo'lar she'r. Mardman deb jar solmog'ing bekor. Ona yurtni kuylamoq uchun xuddi she'rga bergandek yurak, uni yurtga bermoq uchun ham doim tayyor turmog'ing kerak. Tumaristek ayol qo'llarin qadoqlari qonar ekan kechkuz. Qog'ozdagi she'rim yo'llari yuragimda qon qoldirgan iz. Zahar ichib o'lgan aktyordek pardadan so'ng tirilmoq bekor. Shoir she'rning oldidan tirik, she'r so'ngida o'lmog'i darkor. She'r tuymoqdir nogahon dildan. Sen qo'lingga olganda nonni bug'doy doni yerdan simirgan erk deb jangga to'kilgan qonni. Go'yo ijodkor sirli orolda o'sadi, uning qalbiga ajdodlar xotirasining ilohiy sirlarini onasi yoki buvisi soladigandek. Ustoz, volidangiz va bolalik xotiralaringiz haqida so'zlab bersangiz. Onam ben buvimni ko'rmaganman. Lekin o'sha kishidan qolgan men yo har borganda Samarqandda gapirtirib qo'yardimda, yozib qo'yar, yoza boshlardim. O'sha bir safar borganda bir qo'shiqni eslaydilar, keyingi safar yana bir qo'shiqni eslaydilar. Onalaridan eshitgan eski qo'shiqlar. U kishini eng asosiy sabog'i 7 sinfda o'zigira tuman gazetasiga nima yozardim, xabar. Yonimizda Ipak qurti, Boqa degan joy,
onamni dugonalar boshliq edi. Yozishim kerak. Borib so'rashdan o'qilib, o'g'ildami kimdandir, kimdan boshqa kishidan so'rib, brigada planni bajardi deb yozib chiqqan. Keyin uyda o'tirganimda onam xichimdan kirib rosa urgan. Nega yolg'onni yozasan? Ya'ni o'sha brigada boshlig'i kasalxonada yotgan payti bo'lgan. Nega borib surishtirmading? Rosa urgan, shu saboq, yolg'onni yozmaslikni o'sha o'rgatgan uni. Daraxt qancha baland bo'lsa, uning ildizlari shunchalik yerga tutashgan bo'ladi. Sizning bolaligingiz ham Samarqand tarixi bilan tutashib ketgandek. Unga qanchalik yaqinlashib borsak, olislashib ketayotgan shoirni ko'ramiz. Aytingchi, Samarqandda tug'ilmagan bo'lganingizda ham Samarqand tarixi haqida nazmiy va nasriy asarlar yozgan bo'larmidingiz? Bolaligimdan biz qishlog'imizning o'rtasida bir katta tepalik bor edi, tepalikka chiqib varag uchradigan joy edi. Shunday Samarqand ko'rinib turardi. O'sha yerda onam aytgan, o'sha yerda bobongni avullari bor deb. Va hozir ham o'sha uy bor. Baribir shoir qayerda tug'ilishi, kichkina o'zini qishlog'i ham Samarqanday bir nima berishi mumkin, kuch quvvat berishi mumkin, uning odamlari berishi mumkin. Mana otam o'sha qishloqda o'qituvchilikka va o'sha qishlog'imizdagi maktabni, eski binosini hozir ham bir qismi bor, qurgan odam. Bizani qishloqda ko'proq ilmgani u. Bir tomondan o'sha boy aytayapman, qayerda qachon o'sishga muhitingizga bog'liq. Mana tarixga bo'lgan qiziqish albatta Samarqand. Oilaviy muhit, akam rasm chizardi. O'rtog'i ham rasm chizardi. Birga o'qigan sinfdosh she'r yozardi va ular kelib shu rasm chizib, shular ta'sir. Bunday borib derazadan qarab, bu qanday she'r o'qiyotganini kuzatib, akamni suratlari u paytda endi Qaydalovning suratlari mashhur edi. Alpomish, Barchinoy, Alpomish. Qo'shni uyini shunda darvozadan kirganda qo'shni uyni orqasi boshlanadi. Bora borguncha shu surat edi. Ayvonga borganda Barchinoyning surati. Ya'ni shunaqa bir muhit. Men o'zim ham rasm chizganman. Qaysi ma'nodaki, mana O'zbekiston xalq rassomi Alisher Mirzo va juda erta hal endi fojiali halok bo'lgan Shurat Abdurashidov shularning ustaxonalarida yashab, shularning rasmlariga ham rasm chizdirishardi. Havasini bilib, rangni qanday ishlatish o'rgatib qo'yishdi. Mana bu rangni yoniga bu rangni ishlatma deyishdi. Sen buni bilmaysan, shuning uchun sen chizaver, biror narsa chiqib qolar deb aytishardi. Chunki bu ham she'riyatga aloqador. Tarixiy asarlarga munosabatingiz, ularga nisbatan chuqur hurmatingiz borligini his etyapmiz. Tarixiy siymolar, xususan Timur siymosiga oid asarlardan qay darajada qoniqasiz? Har doim ham qoniqish hosil qiladimi sizda? Oybek domla Navoiy romanini yozayotgandik, shu katta qilib Hirotni xartasini chizgan. Ko'chalarigacha keyin yurgan o'shamiz, chunki u tasavvur bo'lish kerak. Mana Samarqandning hamma xartasini yig'ganman. Chunki tasavvur bo'lishi kerak. Bilmasa, mana bir katta bir roman yozgan odam, tarixida Ulug'bek haqida yozgan unisida o'sha o'g'li kiritmagandan keyin u Shohruyaga ketdi deydi. Bilmaganki, u paytda ikkita Shohruya bo'lgan. Qaysi biriga ketdi? Agar yaqin bir kunda yetib boradigandek bo'lsa, o'sha qala bo'lgan shaharning yonida. İkincisi 3 günlük yol mana Sirdaryo 2 günlük mi otda 2 kunda mana Sirdaryo bo'yiga keladigan Shohruya bo'lgan. Shuni farqiga bormagan uchun odamlar xatolar qiladi. Bular bunaqa misollar juda ko'p. Masalan Boburnoma men aloyida daftarlar qilganman. Har birta daftarim aloyida. Masalan bir marta uni bir boshqa maqsadda o'qiganman. Ya'ni o'sha yerdagi odamlar kimligini bilish uchun har bir o'qib borib shu odamlarni yozib qo'yaverganman bu keyin bilib olay qayerda boshqa kitobda chiqadimi kim bu deb. Ikkinchi marta butun o'zimizni yurtimizni butun
hamma deyarli viloyatlari endi vodiy, buyog'i Zarafshon vodiysini butun tabiati nima olmasimi, gilosimi, behisimi, nimasi bor shu Boburnomada aytilgan. Keyin bu o'zimizni bobolarimiz so'zlagan tilda yozilgan. Bizning tilimiz keyingi asrlarda deyarli ozgina o'zgarib ketdi. O'sha bobolarimiz so'zlagan til o'sha Boburnoma. Shuning uchun Boburnoma juda osonlik bilan o'qiladi. Men bizlar uchun, men shaxsan men uchun juda oson o'qiyman. Lekin men sizlarga istardimki sizlar ham shu kitobni qayta-qayta o'qib undan faqat hayot faqat tarixiy uchun emas, tarix uchun emas. Bir buyuk insonni hayotga bo'lgan munosabatini. U faqat katta podsho deb o'ylaymiz-da. Katta bir imperiya yaratgan. Lekin ichiga kirsangiz, shunaqa bir yolg'iz insonni ko'rasan. U o'ziga suhbatdosh topolmaydigan podshoni ko'rasan. Shu darajadagi o'shalarni o'qish kerak. U narsa sizga quvvat berib. Yo'q dedim, yo'q. Chidashim qiyin. Yerda g'am ko'p, yerda ko'p firoq. Uchib ketdim osmonga keyin hasratlardan bo'lay deb yiroq. Uchay dedim, kuch berar dedim yuragimga samoviy tushlar, ammo menga duch keldi faqat ko'zi yoshga lim to'la qushlar. O'sha kitobning boshqa kitoblardan farqli ravishda odamlarni diqqatini kengroq jam qiladimi? Shu darrov sezasan-da shuni. Masalan, Samarqand xayoli degan kitobim boshdan oyoq tarixda, tarixga bag'ishlangan. U yerda ikkita qissa, qolgan maqollar ham hammasi tarix. Mana tariximizda hozir tarixiy asarlar haqida so'radingiz. Hamisha yozilgan, masalan, o'sha bizlarni hammamiz sevimli asarimiz o'tgan kunlar ham o'sha paytlarda juda yaqin tarix bo'lgan bo'lsa ham hozir endi bizani juda olis tariximiz yoki Oybek domlani o'sha Navoiy bobomizga bag'ishlangan romanlari va tabiiy ravishda Odil Yoqubovning asarlari chunki oldin yozilganlarni ham Pirimqul akani asarlari ular o'zini bahosi bor lekin o'z vaqtida ular kitob xonga ya'ni o'zbek o'quvchisiga kerak bo'lgan paytda yozilgan, kerakli narsani bera olgan. Har bir asarlar, ba'zi tarixiy asarlar eskirishi mumkin. Yangi bir undan kuchliroq shu mavzudagi asar paydo bo'lsa, surilishi mumkin. Lekin o'z vaqtida, o'z paytida bo'lgan ta'sirini hamisha ta'kidlab kelish kerak. Hozir ham juda ko'p asarlar yozilyapti. Ayniqsa mustaqillik bu narsani hech qachon tilga olinmaydigan umuman tilga olinmaydi-da o'sha hozir endi sizlarga buni ishonish qiyin-da masalan bir narsa yozsang senzura degan narsa bor edi Temur necha yil kitoblarimiz chiqarib qo'ymay bu o'zimizni tanqidchilar taqrizlarni o'qiganman ular Temurga qiziqadi Temurni maqtaydi deb yozishgan yoki senzura degani masalan kulgulisi bir kulgulida bu ham tarix bu ham tarix masalan bir kitobim chiqayotganda kesam korrekturasi degan narsa bu keladi korrektura keladi ya'ni kitob chiqquncha o'qib berasan pastda harf beruvchi teradi keyin qog'ozga bosib olib chiqib beradi ko'rasan dek o'qisam hamma sharob may degan so'zlar hammasi choyga o'zgartirilgan choy Alloh degan so'zni ishlatish mumkin bo'lmagan paytlar. Uni shuning uchun o'sha paytda chiqqan she'rlarda nima uchun shoirni toblaydigan o'sha so'zni aytmasdan o'sha so'zga yaqin yoki uni ma'nosini darrov tushunadigan so'zlarni, ya'ni u izlardik. So'zni ma'nosi ko'payardi. Chunki ochiq yozilgan narsa, ochiq yozilgan she'r hech qachon u nima bo'ladi? U plakat bo'ladi-da. Qanchalik sirli bo'lsa, shu ma'noda o'sha davrdagi ana izlanishlar
Shuning uchun ham she'riyat yuksaldi. Men bu yerda yana bir gapni aytmoqchimanki, o'ya aytganim, ya'ni hech qaysi shoir Abdulla Orif, Rauf Parfi, Navoiy bobomiz bo'ladimi? O'z-o'zidan paydo bo'lmaydi. Ular ham o'sha bobom Navoiy bobomizni kim tarixini bilsa, 7 yasharligidan buyuk-buyuk shoirlarning she'rini yoddan bilgan. Şu manada bari bugün suhbatda ben özümge bevosita mesela adabiyotga kirib kelishimga oq yo'l bergan Erkin Vohidov ustozim. Undan keyin Rauf aka juda katta ta'sir ko'rsatgan. Mesela Omadjon va men doim aytamanki, keyin men o'zim tengdoshlarimni ustoz deb bilaman. Ulardan ko'p o'rgangan. 30-chi yillardagi Qatag'ondan keyin sukunat bosgan, saqov bo'lgan she'riyatni jarlik paydo bo'lgan jarlikni to'ldirgan mana shu avlod, shu Erkin Vohidovlar, Husniddin Sharipov, Asqad Muxtor jurnalni bosh muharriri tarzida e'tibor qaratadi ko'proq. Masalan, Guliston bu yoshlar jurnali bo'lmagani bilan asosan Gulistonda chiqish har bir yosh shoir uchun bo'ldi. Men adabiyotga kirib keldim, adabiyotda paydo bo'ldim degan tushunchani to shu jurnalda chiqmasa agar, hatto yoshlik jurnali bor paytda ham Gulistonning o'zini o'rni bor edi. Biz bilamizki, nasrda ham, nazmda ham Ulug' qushlar bozorini tomosha qilib chizayotgan bolakayni yoki Afrosiyob tepaligida she'r yozayotgan bolani ko'rishimiz mumkin-da. Bu bolakayni ham armonlari, orzu qilib yetolmagan sovg'alar bo'lganmi? Bolakda men orzu qilganman jurnalist bo'laman deb. U paytda hind kinosini ko'p ko'rardik-da. Shu jurnalist bo'lib Hindistonga boraman deganman. Orzu hali borganim yo'q. Hali garchi 2 marta, 3 marta chaqirgan bo'lsa ham bormaganman, chunki Bobur bo'lmagan joylarga chaqirishgan doim. Agar bu yoqqa chaqirishganda borardim. Mana Yaponiyaga boraman deyman, yoki Eronga. Nima uchun? Bular men yaxshi ko'rgan shoirlar bilan bog'liq. O'sha Yapon she'riyatini nima uchun tarjima qilgan deganda ham, masalan, bu ham aytib o'tish kerak. Mustaqillik arafasida o'zbek tili Navro'z uchun kurashlar avjiga chiqqanda she'riyat qanaqada siyosatlasha boshladi. Va bu she'riyatning kasalligi bu. Ijtimoiylashishdan, hatto ijtimoiy yuk yaxshi, lekin siyosatlashuv undan ham, ya'ni xuddi plakat namoyish she'rlar ko'payib, hamma chunki bundan qochib ham bo'lmasdi. Chunki hayot qozon qaynayotgan ichida qaynaysiz-da, uni o'shanda sezib qolganman-da kasal bo'layotganini. Shuni aytdim, inson tuyg'ulari o'sha 1000 yil oldin ham inson tuyg'usi qanday bo'lsa, hozir ham shunday va 1000 yildan keyin ham shunday bo'ladi. Hayot bor ekan, insonni tuyg'ulari onani farzandga, farzandni onaga, umuman atrofidagilarga tuyg'ular, muhabbat tuyg'usi bular o'zgarmas tuyg'u. O'zi turlicha bo'ladi, turlicha. Umuman shoirning zimmasiga bir ijtimoiy hodisani, ijtimoiy yukni, vazifani yuklash kerak bo'lsa, u qanday yuk? Shoir qanday vazifani ado etadi? Yaxshi shoir yangilaydi. So'zni, ohangni, boshqacha qarashni yangilaydi. Agar u yangilamasdan o'sha mana hozir juda ko'p qolib bor. Mana tugaverishadi. Shu qolibni tolishadi. 3 qator satr, keyin 4-chi takrorlanadi. Butun adabiyotimiz bosib ketdi shu narsa. U she'rlar xalqqa manzur bo'layotgan bo'lishi mumkin, lekin unga ham aldanmaslik kerak. Xalqqa yoqayotgan narsa u adabiyotga tegishli bo'lmaydi. Ya'ni ko'pchilikka yoqdimi? U adabiyotniki emas. Ko'nglingiz aytgan haqiqat, asl she'r o'zi nima va qachon yoziladi? Masalan, men doim rasmni ko'raman, rasm bir narsani yozmoqchi bo'lsam rasm chiza boshlayman. Endi oddiy rasmlar, qalamlarim ko'p to'plab qo'yaman, qalamlar bilan o'qilaman. Yoki musiqa. Musiqa eshitiladi. Kuy eshitiladi. Bu hammasi nima uchun kuy eshitiladi? Chunki o'sha she'r ham siz kuyni, bir so'zni kuyga solasiz.
Daryo yo'qdir sochingdan boshqa to'lqinida oqay desam, ko'zingdan boshqa yulduz yo'q qaray desam, boqay desam, ismingdan boshqa bir so'z yo'q aytay desam, to'yay desam, ko'zingdan boshqa yulduz yo'q olovida kuyay desam, mehringdan boshqa bir kun yo'q suyaklarim toblay desam, ko'zingdan boshqa bir yulduz yo'q o'zga yo'ldan ketay desam. Farzandlaringiz, nabiralaringiz orasida shariat yo'lini tanlaydigan ijodkorlar bo'lishini xohlaysizmi? Bizada vrach hammasi. O'g'lim faqat tarjimon, kamida 10 ta tilni biladi. Til bo'yicha o'rgatganman. Sizning ijodiy namunalaringiz bilan tanishganimda shunga guvoh bo'ldimki, siz jahon adabiyot namoyandalaridan Jan Chao, Li Bao, Antoine de Saint-Exupéry va Lorca ajdodlaridan namunalardan, asarlardan, she'rlardan tarjima qilgan ekansiz. Aytingchi, bugun o'zbek she'riyatida tarjimachilik susaymadimikan biroz? Va bu susayishning sababi nimada deb o'ylaysiz? Ancha kuchaydi. Qaysi ma'nodagi til biladigan yoshlar ko'paydi. Lekin bu ham aytganda tilni yaxshi bilishadi-yu, ingliz tilini, o'zbek tilini yaxshi bilishmaydi. Va oqibatda juda o'sha bir masalan azanan Jack London'ning hikoyasini tarjima qilishi yoki Ernest Hemingway'ni tarjima qilishi, inglizchadan tarjima qilishadi. Yosh bo'lgani uchun o'sha Hemingway'ni har bir hikoyani, har bir asarni bir yuragi bo'ladi, xuddi mana odamzodning bir joyi bo'ladi, o'sha bir belgilovchi bir unsurlari bo'ladi, elementlari bo'ladi. O'shani yoshlik qilib tushunmasdan yo tashlab o'tib ketishadi. Bu juda muhim. Har bir tarjimon nimani tarjima qilayotganini bilish kerak. Yoshlikni nima kamchiligi bor desa, doim aytaman, tajribasizlik. Bu tajriba yillar orqali keladi. So'nggi 2 yil ichida doim men o'sha asarni originaliga solishtirib chiqaman. Ruschadan qilishadi ba'zi shoirlarni. Men originalga fransuz tilidan bo'lsa, fransuz tiliga qarayman, kiraman, ko'raman. Eng muhim obrazlari rus tiliga o'tganmi? Ba'zan shunday bo'ladiki, rus tiliga o'tmagan bo'ladi. Demak, o'zbek tiliga ham o'tmaydi. Ana Bodlerning bitta Albatros degan she'ri bor. Albatros degan qush bor, dengiz qushi, bu kemalar bilan ustida uchib yuradi. Kemalar qancha suzsa, shu kemaning atrofida bo'ladi. O'sha u Albatros deganda Bodler shoir timsolini yaratmoqchi bo'lgan. Ya'ni matroslar deydi, o'sha ba'zan Albatrosni ushlab olib bir oyog'ini bog'lab qo'yibmi yo mayib qilib qo'yibmi shu palubada yurishga majbur qilishadi. Shunda bir obrazi bor. Qanotlari eshkaklardek osilgan degan. Bu fransuzchada bor. Ruschada yo'q shu narsa. Demak, o'zbek tarjimoni tarjima qilayotganda tabiiy eng zo'r obraz qolib ketadi. Demak, u Bodler emas. Tarjimada sen hali yoshsan, hali ko'p hayotni mashaqqatini ko'rmagansan, tajribang yo'q. Lekin katta shoirlar, o'sha katta bir hayot darsini o'tgan, mashaqqatli yo'llarni o'tgan shoirni she'rini tarjima qilsang, ularni ma'lum bir yo'lni bosib o'tgandek bo'lasan. Bu bir. Ikkinchisi, tarjima degani o'sha shoirni she'rini ohangini, mazmunini uni ichki qofiyalar bo'lsa, ichki ritmlar, ichki muzika bir o'xshashliklar bo'lsa, so'zni qanday ishlatgan, ohangni qanday ishlatgan har bittasini ko'rib, o'shani o'zbek tiliga olib o'tish uchun, o'g'irish uchun bu katta bir mashaqqatli mehnat ya, bu ham. O'sha lekin sizni xuddi o'tmas pichoqni charxlagandek bo'ladi. Sizni qalamingizni charxlaydi.
bir suhbatingizda daraxtlarni payvandlash haqida aytib o'tgan edingiz. Yoshligingizda ham ikkita daraxtni bir-biriga payvandlab qiziqqan ekansiz. Mana shu she'rlaringizda ham bu ko'rinardi. Tumarisning ko'zlari kitobini ham 4 faslga ajratgan ekansiz. Bu bog'bonlikka qiziqishingiz kimdan o'tgan? Men bolalikdan o'zim bu hovlimiz yarim o'zimzor meva-cheva bilan o'sha uyimizda atir onam masalan gullarga qiziqardi. Bog'ning ichida o'sganingdan